Xo'sh, mendan uyqu haqida video chiqarishimni so'raganingizda ko'pchiligingiz aynan hozir boshlanadigan blok, tushlar haqidagi blokini kutganingizni bilaman. La'nati, ular o'zi nimani bildiradi? Texnik Pasha vannamga kirib olib, o'lik skumbriya bilan badaniga sovun urishi nimani anglatadi? Hayotda buni nima uchun qilishi tushunarli? Tushni aytyapman. Somnologlarning o'zlari ularning ma'nosini bilishmaydi, ammo qiziq farazlari bor. Birinchisi, sintezni faollashtirish nazariyasi deyiladi. Lekin men uni axlat kinoteatri degim keladi. Tez uyqu fazasida ko'zlarimizni qimirlatganimizda tush ko'ramiz. Bu damda xotiralar saralanib, o'chiriladigan parchalar pirovardida tushimizga kiradi. Ko'pincha kecha boshdan kechirgan aloqalarimiz yuzaga chiqadi. Misol, yana bir tushim. Men yaqinda kalmar o'yinini tomosha qilgandim. Unda juda ko'p haligi kapyushon va niqobli yigitlar bor edi va tushimga kapyushon va niqobli yigit kiribdi. Ammo men bu tushga o'tmishdan tasodifiy aloqalarni qo'shishga harakat qilgan.